Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum. Efirda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan hodisa joyidan ko'rsatuvi. Endilikda mazkur ko'rsatuvimiz hafta davomida efirga uzatib boriladi. Va albatta eslatib o'taman, mazkur ko'rsatuvda siz sohaga oid turli voqea hodisalar, tezkor xabarlar va yangiliklardan boxabar bo'lasiz. Demak, ko'rsatuvimizning qisqacha anonsi bilan tanishib oling. Uyidan chiqib ketib, ota-onasi va yaqinlarini xavotirga qo'ygan andijonlik Omadbek oilasi bag'riga qaytarildi. Transportda tungi vaqtlarda harakatlanyapsizmi? To'xtang, hushyor bo'ling, tezlikni oshirmang. Yo'l patrul xizmati xodimi to'xtatgan bu haydovchilar qoidabuzarlar emas. Aksincha, ular manzilga eson-omon yetib borishlari uchun salqin ichimliklar bilan siylandi. Mehnatsiz mumay daromad orttirish ilinjidagi ishning misi chiqdi. Internetda firibgarlarning tuzog'iga aldanib qolmang. Umid opa, bolaligimizda ota-onam bilan istirohat bog'i yoki biror bir ko'ngilochar maskanlarga borsak, ularni qo'llaridan mahkam tutib olishga harakat qilardim. Sababi men ularni yo'qotib qo'ymasmikanman degan o'y ko'ynimda turardi. Ha, bu albatta har bir bolada kechadigan holat, lekin haqiqatdan ham yaqinlarni yo'qotib qo'yish bu musibat. Bunday holat hech bir inson qalbini istirobga solmay qolmaydi. Anglagan bo'lsangiz, hozirgi lavhamiz shu haqda. Hech kimning boshiga tushmasin-u, agar biror yaqin insoningizni yo'qotib qo'ysangiz, shubhasiz dovdirab qolasiz. Andijonlik ota ham tasodifan o'g'lini yo'qotib qo'ydi. 2022-yilning 12-iyun kuni Andijon viloyati Oltinko'l tumanida yashovchi Abdujalilov Omadbek Ulug'bek o'g'li yashash uyidan hech bir sababsiz chiqib ketganligi yuzasidan uning otasi Abdullayev Ulug'bek Oltinko'l tumani prokuraturasiga ariza bilan murojaat qilgan. Qidiruv-surishtiruv ishlari boshlab yuborilgan. Ammo Omadbek hech kimning kallasiga kelmaydigan ishni qilgan va yo'lni Samarqand sari to'g'rilagan. Lekin sezgir va hushyor ichki ishlar organlari xodimlarining nigohidan qochib qutula olmadi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, patrul post xizmati batalyoni 2-chi otryadi xodimlari tomonidan qidirilayotgan Abdujalilov Omadbek Ulug'bek o'g'li Samarqand shahar hududidan topildi. Uydan chiqib ketib, yangi bozorga bordi, yangi bozordan Samarqand mashinasiga o'tirib, Samarqandga keldim. Samarqandda markada ishlab, keyin bo'lsa ichki ishlar xodimi kelib, men bilan suhbatlashdi, suhbatlashdi. Ismim bilan familiyamni so'rashdi, keyin men uydan chiqib ketib, bedelar uyga qolgan bo'lib chiqdim. Uni men bilmadim lekin. Samarqand shahar 3-chi sonli ichki ishlar bo'limi hududiga xizmatga jalb qilindik. Xizmatimiz davomida Mirzo Ulug'bek ko'chasida harakatlanib yurgan vaqtimiz o'zimizga shubhali tuyulgan bir nafar fuqaroni to'xtatib tekshirdik. Ushbu fuqaroni shaxsini tasdiq hujjatlari yo'qligi sababli shubhali yana shubhalanganligimiz tufayli ushbu fuqaroni 3-chi sonli ichki ishlar bo'limiga olib bordik. Ushbu fuqaroni tekshirish mobaynida ushbu fuqaro Andijon viloyati Oltinko'l tumanidan bedarak yo'qolganlik sababli qidiruvga qo'yilganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan ushbu fuqaroga nisbatan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasiga topshirildi. Omadbek sog'-salomat ota-onasi bag'riga qaytarildi. Jahongir, bilasizmi, agar men zarurat tug'ilganda xizmat safariga yoki uzoq yo'lga chiqish kerak bo'lsa, kunduz kuni yo'lga chiqishga harakat qilaman. Negadir tunda yo'lga chiqishdan qo'rqaman. Sababi haydovchi kunduz kunidagidek hushyor bo'ladimi, yo'qmi avtomashina boshqaruvda degan xavotir bo'ladi. Darhaqiqat, yo'llar hushyorlik, sergaklik hamda intizomni yoqtiradi. Ayniqsa tungi vaqtlarda haydovchilarimizdan 2 karra hushyorlik talab etiladi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tungi vaqtlarda haydovchilarning hushyorligini oshirish va yo'lovchilarni manzilga sog'-salomat yetkazish borasida xayrli tashabbusga qo'l urildi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari bilan 6 oylik hisobot yig'ilishida uzoq yo'llarga qatnovchi transport vositalari haydovchilarining hushyorligini oshirishga qaratilgan tadbirlarni ko'paytirish masalasiga alohida to'xtalib o'tgan edi. Oxir oqibatli avariyalar uxlab qolishi qayerga bo'layapti? Chunki mana mashinaga o'tirib bir 50 km haydagunga qadar yoki 40 km haydaguncha uyqusi kelmaydi. Surxondaryodagi chiqqan mana Qashqadaryoning o'sha Chiroqchi Qamashini yo'nalishida. Undan butun o'tsa agar Nurobodda bunisiga. Bundan o'tadigan bo'lsa mana Urgut yo'nalishiga avariya qiladi. Toshkentdan chiqqani bizga mana Buxoro yo'nalishi bo'yicha chiqqan. Bu tomonga avariya qiladi. Uxlaydi-da. Shu yerga to'g'ri keladi.
Mazkur topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tungi vaqtda yuqori nuqta yo'l patrul xizmati maskanida uzoq yo'llardan kelayotgan transport vositalarini to'xtatib, ularning haydovchi va yo'lovchilari uyqusi kelmasligi uchun yaxna ichimliklar tarqatishdi. Assalomu alaykum, katta Leydinat Mo'minov. Qayerdan kelyapsizlar? Buxorodan kelyapsizmi? Necha kilometr yo'l bosib kelyapsiz? Necha soat bo'ldi chiqqaningiz yo'lga? 5 soatdan beri harakatlanib kelayotgan bo'lsangiz, biron joyda to'xtab dam oldingizmi? Hurmatli haydovchi, charchamayapsizlarmi? Qaysi viloyatdan chiqdingiz yo'lga? Qayerga ketyapsizlar? Toshkentga. Toshkent viloyatiga ketyapsizlar. Manzillaringizga eson-omon yetish maqsadida siz haydovchisiz. Avtobusda nechta fuqaro bo'ladigan bo'lsa, hammasini hayot sizga bog'liq. Shuning uchun qilinadigan targ'ibot ishlarimizda qatnashishlaringizni, yo'lovchilar hamda o'zingizga qisqacha video roligimiz bor hamda chang'og'ini bostirish uchun har xil gazli ichadigan suvlarimiz bor. Hozir tushasizlar avtomashinadan targ'ibotga qatnashasizlar, ya'ni yo'llaringizda davom etasizlar. Maqsad manzillaringizga eson-omon yetib borish. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Katta Leydinat Mo'minovman. Charchamayapsizlarmi aka? Xonadonlar tinchmi? Qayerdan kelyapsizlar? Qashqadaryodan. Qashqadaryodan. Necha soat bo'ldi chiqqanlaringizga? Mana shu bugungi kunda uzoq masofaga qatnaydigan asosiy haydovchilar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir bo'lyapti, hurmatli haydovchi. Uyinga qaramang. Siz haydovchisiz. Mana bu bugungi kunda mana shu sabablar bo'lyapti yo'l transport hodisasi sodir bo'lishiga. Maqsadimiz bizlar manzilingizga eson-omon yetish, tushundingizmi? Mana shu avtomashinada necha kishi bor? Siz bilan birga 5 kishi bor. 5 kishining hayoti demak sizning qo'lingizda. Manzilingizga eson-omon yetish maqsadida targ'ibot ishlari olib boriladi. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli yo'lovchilar. Mana bizlar Qashqadaryo viloyatidan Toshkentga qarab yo'lga tushganmiz. Mana tushganimizga ham 4-5 soat bo'lib qoldi. Samarqand postidan o'tayotganimizga yo'l patrul xizmatchilari to'xtatib, bizga mana shunaqa targ'ibot ishlarini olib borib, ozganagina bo'lsa ham bizni charchog'imizni chiqarib, yo'l yoqasida suv, ichimlik suvlari berdi. Video roliklarda ko'rdik. Juda ayanchli holat. Men Xudodan hamma haydovchilardan sog'-salomat manzillariga yetishini so'rayman. Iltimos, ukajonlar, tengdoshlar, akalar, yo'lga tushganlaringizda ko'zlari multillab turgan oilalaringiz ko'z oldingizdan o'tsin. Mana shunaqa postda qo'yilgan bunaqa targ'ibot ishlari bizni Qashqadaryoda ham, boshqa postlarda ham shunaqa bo'lsin. Mayli, bir soat oldin bormaylik, yarim soat keyin boraylik, lekin sog'-salomat manzilga yetaylik. Shuning barobarinda ular bilan 5-10 daqiqalik suhbatlar olib borildi. Qolaversa haydovchilarning xushyorligini yanada oshirish uchun turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalarini o'z ichiga olgan videorolik ham qo'yib berildi. Mazkur tadbirlarni o'tkazishdan asosiy maqsad barcha yo'l ishtirokchilari xavfsizligini ta'minlash hamda ayanchli va turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalarining oldini olishdan iboratdir. Haqiqatan ham haydovchi va yo'lovchilarning salomatligini ta'minlash borasida e'tirof etishga arzirli ish bo'ldi va bu kabi tadbirlar viloyatimizning barcha hududlarida muntazam amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Yuqoridagi lavhamizda yo'llarda xushyor va sergak harakatlanish zarurdir deya ta'kidladik. Ziroki bu o'zingiz va o'zgalar salomatligi uchun foydalidir. Hozir namoyish etmoqchi bo'lgan lavhamiz ko'ngilni xira qiladi. Ammo undan maqsadimiz avtomashina boshqaruvda ehtiyotkor bo'ling deymiz. Ko'ring, xulosa qiling. Samarqandda 17 yoshli yigit uydan Cobalt mashinasini olib chiqib, katta tezlikda yo'l chetidagi pastlikka quladi. Hali haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan yigitcha uydan mashinasini minib chiqib, singlisining dugonalarini manzilga eltib qo'ymoqchi bo'lgan. Yigitcha katta tezlikda kelayotib boshqaruvni eplay olmagan va katta yo'ldagi sayohatini ko'ngilsiz yakunlagan. Samarqand tumani Chaqa mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi 4H 595V mahalliy avtomobil yo'lining 2-kilometrida haydovchilik guvohnomasiz shu yo'nalishda Cobalt rusumli transport vositasi haydovchisi tezlikni me'yordan oshirganligi hamda rol boshqaruvini yo'qotishi natijasida yo'lni o'ng tarafiga ag'darilish natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada transport vositasi ichida bo'lgan yo'lovchi
olgan tan jarohatlar natijasida ikkinchi yo'lovchi ishi tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizilib, ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan shifoxonada beva hayotdan ko'z yumgan. Bir nafar yo'lovchi esa tuman tibbiyot birlashmasiga murojaat qilgan. Yo'lning notekis joyida haydovchi avtomashinani boshqara olmay qoldi. Mashina aylanib ketdi deydi voqeaga guvoh bo'lgan yo'lovchi. Ana shu tomonni aylandi, aylanib kelsak tushdi. Mana mana shu tushib ketdi. Bu ikkita mayitni mana bega oldik, mana mana bega. Mana qon, qon deb o'zim yuvdim keyin mana. Izni qarang. Uni bu yoqqa oldik, kimda Damascini iltimos qilib Damasga ortdi, skori kelmadi, yarim soat skori kelmadi. Bittasi jon berib turdi lekin bittasi. Qimlab turdi, bittasi o'sha o'lgan edi. Mashina dabdala. Mashina vobshe dabdala, 4 ta balon teppa dedi. Ballar yoshi qildimi, musiqa balan. O'yin kulgi yosh ballar. Endi bilmasa edim mashinachiga nima bo'lgan. Ana shahdan qarang garmoshga bora, 100 metr yaqi. Mana shekil mashina uparat qilolmadi. Mashina otdi-da. Maktab o'quvchisining transport vositasini minib chiqib, avtohalokatga uchrashi oqibatida mashina yaroqsiz holga keldi. Undan ham yomoni, hali dunyoning ne'matlariga to'yib ulgurmagan singlisi va uning dugonasi hayotdan juda erta ko'z yumdi. Tasodiflarga to'la. U haydovchilardan tajriba va ehtiyotkorlik talab qiladi. Rul boshqaruviga o'tirgan haydovchining birgina xatosi tuzatib bo'lmas oqibatlarga olib kelishi mumkin. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Juda ham ayanchli hodisa. Bu kabi holatlar hech qachon bo'lmasligini tarafdorimiz. Shunday falokatlarning oldini olish sizu bizga bog'liq. Umid opa, oliy ta'lim muassasalariga imtihon topshirganmisiz? Albatta, bu siz bo'lmaydi, chunki oliy ta'limda, umuman ta'limda bilim, harakat, mehnat asosiysi. To'g'ri aytasiz. Biroq shunday kimsalar borki, ular ilmni pulga chaqishga harakat qilishadi. Ular ziyokor emas, riyokor kimsalar desak adashmagan bo'lamiz. Ana shunday qing'ir ishning yo'lini tutgan qo'shirnoq ichidagi ma'rifat ziyokorning o'ylagan niyati chippakka chiqdi. Bu haqda quyidagi lavhamizda so'z yuritamiz. Jamiyatda poraxo'rlik va korrupsiyaga sharoit qancha ko'p bo'lsa, o'sha muhit batamom botqoqqa botib ketaveradi. Korrupsiyasiz hayot kelajakka bo'lgan ishonch va umidni kuchaytirib, demokratik islohotlar jadallashuvi va samaradorligini ta'minlaydi. Yaqinda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga bir fuqaro ariza bilan murojaat qilib, jiyanini o'qishga kirishi uchun hujjat topshirish tartibi bilan tanishib yurgan vaqtida Samarqand Davlat Arxitektura qurilish instituti sirtqi bo'lim boshlig'i bilan tanishib qolganligi ushbu shaxs uning ishonchiga kirib, jiyanini dizayn fakultetiga o'qishga joylashtirib qo'yishini aytib, evaziga 5000 AQSh dollari miqdordagi pullarni talab qilganligini ma'lum qilgan va unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Ushbu arizaga asosan 2022 yil 1-iyul kuni Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida institut vakili ariza muallifidan 5000 AQSh dollari miqdordagi pullarni olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Oliy ma'lumotli, ziyoli, xalqning farzandlariga ta'lim tarbiya beradigan murabbiyning qilgan ishi yaxshi gap bo'lmadi. U bu marraga kelguncha ne sinovlarda toblanib, qanchadan qancha to'siqlarni yengib o'tgan. Balki bilmasdan, balki ehtiyotsizlikdan qilingan mazkur ish bu insonga qimmatga tushdi. Unutmang, qonunlarni bilmaslik
jinoiy javobgarlikdan ozod etmaydi. Davom etamiz. Kimdir bedarak yo'qolibdi degan xabarni eshitsak, albatta qalbimiz bir seskanadi. Mabodo bu mening tanishim emasmikan degan o'y barchaning xayolidan o'tadi. Haqiqatan ham afsuski bedarak yo'qolganlar qancha, ularning ayrimlari topilsa, ayrimlari yillar davomida ham izlanadi. Bizda hozir topishda yordam berishni so'ragan e'lon bor. Hozir mazkur e'lonni taqdim etsak. Diqqat, qidiruv. Qataqo'rg'on tumani Qorakulcha mahalla fuqarolar yig'ini Qorakulcha qishlog'ida yashagan Muqimov Olimjon Shodmonovich qidirilmoqda. Muqimov Olimjon Shodmonovich 2021 yil 22 dekabr kuni soat taxminan 7 larda yashash uyidan chiqib ketib bedarak yo'qolgan. Muqimov Olimjon Shodmonovichning alohida belgilari: bo'yi 170-175 sm, ozg'indan kelgan, yuzi uzunchoq, sochi va qoshi qora rangda, ko'zlari qora, lablari o'rtacha qalin, qulog'i o'rtacha kattalikda, ruhiy xasta, o'ng qoshining tepa qismida chandig'i bor. Yuqori jag' qismidan bir dona tishi tushgan. O'ng qo'li yaxshi ishlamaydi. Gavdasini o'ng tomonga og'dirib yuradi. Muqimov Olimjon Shodmonovichning egnida bo'lgan kiyimlari: Muqimov Olimjon Shodmonovich qizil rangli futbolka, qora rangli triko, oyog'ida rezina kalishlari bo'lgan. Ushbu fuqaro haqida biror bir ma'lumotga ega bo'lganlar 66 kodi bilan 231 1652 93 kodi bilan 350 3800 yoki 102 raqamlariga qo'ng'iroq qilishi so'raladi. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda bir qizni o'zini ko'prikdan tashlamoqchi bo'lganligi aks etgan videolar tarqaldi. Bugun esa bir ayolni Samarqand shahridagi Siyob bozor ko'prigidan o'zini tashlamoqchi bo'lganda fuqarolar tomonidan qutqarib qolinganligi aks etgan videolavha ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Xo'sh, bunday holatlarning sababi nimada ekan? Bu kabi holatlar Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari Nigora Yodgorova tomonidan bevosita o'rganilib, tahlil qilinib, kelgusida bu kabi holatlarni oldini olish borasida qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Hozir biz ko'rsatuvimizga Nigora Yodgorovani taklif etganmiz. Demak, ruxsat bersangiz, ular bilan suhbatimizni davom ettirsak. Nigora opa, ko'rsatuvimizni xush ko'rdik sizni. Rahmat. Mana xabaringiz bor, ijtimoiy tarmoqlarda ayollar o'zini suvga tashlayotganligi holatlari chiqyapti, e'lon qilinyapti. Bundan o'zingiz ham xabardorsiz. Buning sabablari, omillari nimalar? Bunday sabablarni, omillarni ko'payishining asosiy sababi oiladagi tarbiya va muhit. Bugungi kunda mana bizda xotin-qizlar inspektorlar, katta inspektorlarimiz tomonidan ish oborilyapti. Bugungi kunda ko'pchilik ota-onalarni farzand oilani boqaman deb, endi to'g'ri oilaviy muhiti, oilaviy nimasini, ehtiyojini qondirish maqsadida chet ellarga ishlashga ketish yapti, lekin farzandlarni qarovsiz, qari ota-onalarga yoki singillarga yoki biror bir nima pul evaziga biror bir nima yo'lla ayolga nima qilib yollab tashlab ketishyapti. Buni natijasida ota-onalar pul topyapti, lekin mehr bera olmayapti. Farzand tarbiyasi shu asosiz e'tiborsizlik, keyin ajrimlar ko'payishi asosan bizda shu ikkita holat juda ham hozirgi kunda ommaviy axborotda nima bo'lib ketdi, mashhur bo'lib ketdi, tarqalib ketdi. Lekin biz buni ichiga kirib, bu oilani ichiga kirib o'rganishimizda shuni aniqladikki, oiladagi ajrim, birinchi oiladagi ajrim, keyingi holat esa shu ota-onani chet elda ekanligi, otasi boshqa shaxs bilan oila qurganligi, farzand yolg'iz. Shu kabi holatlarni oldini olish borasida viloyat ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xotin-qizlar tomonidan qanday chora-tadbirlar amalga oshiriladi? Bu bo'yicha bizlar xotin-qizlarimiz bilan birga hamkorlikda hamkor tashkilotlar bilan biz yo'l xaritasi ishlab chiqdik. Ya'ni bu holatlar bugungi kunda Samarqandda suitsid holatlari ham juda ko'paygan. Shu holat bo'yicha ishlab chiqib, ya'ni maktabgacha ta'lim, maktab, tibbiyot, xalq ta'limi, tibbiyot va boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda bunday oldini olishga ruhiy psixologlar, bizda psixologlar
jumlasi qo'yilgan. Mana maktablarimizga hammaga ma'lumki, ichki ishlar xodimlari, ya'ni psixologlar nima qilingan, shular ular bilan oilasiga kirib, xotin-qizlarimiz bilan oilasi bilan ishlab, shu ularni bo'lsa ko'ngilochar nima, mana yoshlar nimasi tashkil etilgan agentligi, shular bilan birgalikda hamkorlikda ko'ngilochar nimalarga olib borib, sayohatlarga olib borib, oilaviy muhiti yoki uni har qanday to'garaklarga jalb qilib, shu bolani shu psixologik holatini yaxshilashga harakat qilyapmiz. Va Nigora shu o'rinda mana bir fikrni aytib o'tmoqchiman. Va yana bugungi kunda oilalarda otani tarbiyasi qandaydir oqsayotgandek mana siz ham otasiz, Jahongir farzand tarbiyalayapsiz. Ko'proq otalarning nasihatini ham biz kuchaytirishimiz kerak farzand tarbiyasi. Xuddi to'ppa to'g'ri. Ko'pchilik mana shu ajrimlarni men juda ham tahlil qilganimda ajrim ko'p mana shu jinoyatchilik sodir etilgan yoki qandaydir noxush holat yuzaga kelishining asosiy sababi oilada shu ajrim bo'lgan oilada farzandlar nima deydi? Ular tashqi ko'rinishdan sog'lom ko'rinishi mumkindir, lekin qo'sh tirnoq ichida olganda nogiron deb aytsa bo'ladi. Chunki juda ham nima farzandlar qiynima qiladi-da, otani mehri juda ham hayotda kerak. Ota nasihati. So'nggi so'zlarda otalarga, onalarga aytadigan so'zlaringiz. So'nggi so'zlarda shuni aytmoqchimanki, fursatdan foydalanib, hurmatli ota-onalar, moddiy boylik topaman deb farzandlaringizni yolg'iz qoldirmanglar. Keyin har qanday arzimagan turmushni ajralishga olib keladigan arzimagan sabab deb gulday farzandlaringizni yetim qoldirmanglar deb aytardim. Qizmi, o'g'ilmi, farzand tarbiyasida baribir nazoratni kuchaytirish lozim. Jahongir, siz ham internetdan ko'p foydalanasiz va ish jarayoningizda busiz bo'lmaydi. Bugungi kunda har bir sohada internetsiz ishlashni tasavvur etib bo'lmaydi. Agar sir bo'lmasa, bir kunda necha soat vaqtingizni internetga sarflaysiz? Bilasizmi, Umid opa, hozir kuniga necha soat vaqtimni internet tarmoqlaridan kuzatish bilan o'tkazishimni aytsam, hayratdan yoqa ushlaysiz. 6 soat yoki 5 soat uyquni hisobga olmasak, qolgan vaqtlari deyarli uzluksiz ijtimoiy tarmoqlar orqali foydalanamiz, chunki bu bevosita ishimiz bilan bog'liq. Shuningdek, jinoyat hamda huquqbuzarliklarni profilaktika qilish, ularni oldini olish bo'yicha targ'ibot tadbirlarini o'tkazishda ijtimoiy tarmoqlarning bugun o'rni katta. Albatta, haqiqatan ham ijtimoiy tarmoqlarning ta'siri bugun juda ham yuqori. Shu bois internetsiz hayotimizni tasavvur ham etib bo'lmaydi. Ammo tanganing ikkinchi tarafi bor deganlaridek, ijtimoiy tarmoqlardan o'zining yot hamda g'arazli niyatlaridan foydalanib kelayotgan kimsalarning bugun qilmishlari fosh bo'lmoqda. Internet va ijtimoiy tarmoqlar bir daqiqa ichida dunyodagi vaziyat haqida cheksiz ma'lumotlarni tarqatmoqda. Ular orasida xalqaro tinchlikka xavf soluvchi, insonlar o'rtasida shafqatsizlik va terrorni targ'ib etuvchi ma'lumotlar ham bor. Internet foydalanuvchilari esa avvalo ana shu ma'lumotlarni o'z aqli tafakkuri bilan farqlay olishi zarur. Aks holda aldov qurboni bo'lib, yosh umri, salomatligi va kuch-quvvatini urush o'choqlarida, terrorchi tashkilotlarning harbiy lagerlarida xazonga aylantirishi hech gap emas. Mazkur jihatlarni inobatga olgan holda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi xalqaro ekstremistik guruhlarga qo'shilib, ularning harakatlarida ishtirok etayotgan milliy va umum insoniy xavfsizlikka rahna solayotgan bir guruh shaxslarga nisbatan qidiruv e'lon qilganligi haqida ogohlantiradi. Xayrullayev va Dilshoda Asadullayevna 1994-yilda tug'ilgan. Barnoyev Musinxon Mannonovich 1999-yilda tug'ilgan. Qahhorov Hasan Abduqodir o'g'li 1996-yilda tug'ilgan. Qahhorov Husan Abduqodir o'g'li 1996-yilda tug'ilgan. Qayumov Azimjon Yusuf o'g'li 1996-yilda tug'ilgan. Muhammadiyev Sodiqjon Yusupovich 1974-yilda tug'ilgan. G'afforov Zofir Zokirovich 1990-yilda tug'ilgan. Mazkur shaxslar haqida biror ma'lumotga ega bo'lgan yurtdoshlarimiz hududiy ichki ishlar organlariga yoki 102 qisqa raqam orqali xabar berishlarini so'raymiz. Unutmang, yurt tinchligini himoya qilish har bir fuqaroning muqaddas burchidir. Ming afsuski, meni og'rintirgan tomoni nimada bilasizmi? Ularning ko'pchiligi yoshlar ekan. Ayni kuch g'ayratga, shijoatga to'lgan paytda ota-onasining qadrini bukib, yoshlar bilib-bilmay jinoyat ko'chasiga kirib, yosh umrini xazon qilishyapti. Darhaqiqat, yoshlik umr poydevoridir. Kimdir uni mazmunan o'tkazsa, kimdir gul umrini
hazon qiladi. Hayot imkoniyat deb qaraydigan insonlar har yerdan imkon topishadi. Hayot muammo deb qarasangiz, muammolar ko'payaveradi. Bizning barcha quvonchlarimiz, shodligimiz hayot bilan bog'liq. Istagimiz hayotingiz quvonch va shodlikka to'lsin. Biz siz bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki salomat bo'ling deymiz. Bugun sizlarga havola etmoqchi bo'lganlarimiz ana shular. Omon bo'ling.